Yani bir alakıda sanatkar oturup da indi bu uzak tariflaşım gibi. Ulubek Rahmatullayev. Endi ben bu yigitga bir gap aytaman da nuqul. Ulubek o'zbek estradasini kelajagi san. Shu sani ko'raman men. Erkak xonandalar ichida shu estradani haqiqiy ma'noda haqiqatda ham yaxshi niyat bu, ham nima deydi, haqiqatan yaxshi ko'raman. Ulug'bek. Juda ham kichkinaligidan bilaman bu bolani. Yuragi toza, qalbi toza. Bir kiyim kiysa yarashadi, sahnaga chiqsa yarashadi. Ve kiyin işlerini yap şu baladan o'rganib olamiz. Maslahat so'rayapman. Yo'q, rostdan. Yo'q, men so'rab turaman o'zi. Kastingda olsam ko'rsataman, bo'lmasa chaqiraman. Bo'ladi aka, kiyinsa kiyaman.